be, oye. Adamım şunçeli bronu kulfatı denem suyunadım, oye can. Siz yakışsa, o zizi ihtiyat kıyanız yakışı. Tağın kol geçişip, kamerayı getip bamayın yana. Hop, aldın uç oley. Kiyen koyan noylu uğramız. Otam denge adamı yatağı gekirgiz var diye. Oye, nimege hadip beni kıyna uğrasız. Axir, Nilüfer ikalamız bitti adamı farzant emasligimiz yakışı bilasiz ku. Adamlar gekesi, ularını beni her daim karı kız deyip çakırışı görgeni bayım kaldım. Toydan kiyen kız dolamandı bu keçte kamalıp getes yadgara ki. Kanak ahmak kızsan. O'z akang deb gumonlanib turgan odam bilan uchrashib yuribsanmi? Quvvat bo'ladigan sho'rva pishirdim. Faqat buni issig'ida ichish kerak. Rahmat, Habib. Qani, issig'ida olchi. Men oldingizdagi qarzimni butun hayotim davomida to'lolmasam kerak. Juda issiq ekan. Juda mazali. Nimalar qo'shgansiz? Mazasi boshqacha. Meni qozonning oldiga yaqinlashtirmadingizam. Nima qo'shayotganingizni ko'rmadim ham. Buni sir. Ko'p gapirmasdan ich sho'rvani. Qanaqa siri bor? Ayting iltimos. Aytsam, sirli yo'qoladimi? Ayniqsa, ayollarga aytilgan sir sir emas. Ayni paytda kim bo'ldi ekan? Alo. Assalomu alaykum. Kim bu? Men Dilshodman. Gaplashib olishimiz kerak sen bilan. Sen bilan hech qanaqa gapim yo'q gaplashadigan. Shabnam seni ortingdan shaharga kelgan. Qayerdaligini bilsang, ayt. Men ham shahardaman. Shahardan uni qishloqqa olib ketishim kerak. Ey, baqirmasdan sal o'pkeni bosib ol. Shabnaming umuman menga qiziq emas. Menga qo'ng'iroq qilishga yetgan aqling Shabnamga qo'ng'iroq qilishga yetmadimi? Ey, raqamimni blokka solgan. U aniq seni oldingda emasmi? Dilshod, men Shabnamning qo'riqchisi yoki akasi emasman. Qaytib meni bezovta qilma, tushundingmi? O. Habib. Iltimos, to'g'risini ayting. Siz yaxshi ko'rasizmi uni? Meni aldashni keragi yo'q. Iltimos, faqat rostini ayting. Shunaqami? Habib, sizdan so'rayapman. Sayjon o'g'lim, axir shu joyda o'tirib menga va'da bergan eding-ku. Katta bo'lsam, sizga o'zim qarashaman, boshimda ko'tarib yuraman, hajlarga olib boraman degandingku. Sen ham onang kabi meni tashlab ketdingmi, bolam? Balki seni ruhing ham shu yerda kezib yurgandir. Ha? Meni eshityapsanmi, bolam? Bolam, faqat sendan iltimos. Hech bo'lmasa tushlarimga kirib tur. Seni juda ham sog'inganman. Havo ham yomon sovib ketdi. Kiyimlarimiz ham yo'q. Hamayli. Bu yerda ham bizga o'xshagan uysizlar bor ekan.
hozir ko'chada qolgan bo'lsak ham yaxshi insonlar juda ko'p. Bugun bitta yaxshi amaki yo'limizdan chiqib qoldi. Senga olib bergan kashamning pulini o'sha amaki berdi. Baraka topsin. Iye. Ana u kungi ayol-ku. Hech bo'lmasa shu ayolga foydam tekibdi-ku. Allohga shukr. Marjon. Shabnam bilan taqdirda birga bo'lishimiz yo'q. Siz kimsiz o'zi, Habib? Men hatto sizni o'tmishingizni bilmayman. Kim bo'lgansiz? Nima ish qilgansiz? Vaqt soat kelganida hammasini bilib olasan. Faqat iltimos. O'zim aytmagunimcha so'ramagan. Yaxshi. Xo'pmi? Ol, sovib qolmasin. Dadajon, kofe ichasizmi? Yo'q, qizim. O'zing yaxshimisan? Yaxshi. Siqilma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga onangni chaqirib ber. Xo'p. Nima gap, Bahodir aka? Menga qarasay edi. Sen ham qaysarlik qilib, shu qizni uyda ushlab o'tiribsan, ha? Sizga aytdim, Bahodir aka. Behruz DNK topshiribdi. Natijasini javobi chiqsa, keyin bemalol olib ketaveradi. Xavotir olmang. Ey, bitta g'iybatchining gapini deb, shuncha g'alibami? Behruz ikkalamizni oynani oldiga qo'yib, yaxshilab qaragin. Ana senga DNK. Men ataylib qaysarlik qilayotganim yo'q. Nilufarni mahalla kuyni oldida yuzi yorug' bo'lsin deb yuribman. Qaysi ona bunaqa narsaga chidaydi? Mayli. Sen aytgancha bo'la qolsin. Ha, aytmoqchi. Bobur qattiq uxladimi? Nodir tayyorlab bergan dorilardan keyin ancha o'ziga kelyapti bola. Saida, endi borib keliningni olib kelishing kerak. U ham qaysarlik qilavermasin. Biz shunaqa deymiz, dadasi. Madina ham charchab ketdi. Qo'ying. Onasini oldida biroz o'ziga kelsin. Asablari joyiga kelsin. Bobur o'ziga kelsa, o'zi borib gaplashib olib keladi. Saida. Men Nabiramni sog'indim. Zumratimni sog'indim. Men sog'inmadim Zumratni. Oldiga boray deyman-u, lekin Bobur bu yo'ldan qaytmasa-chi? Shundan qo'rqyapman. To'men tirik ekanman. Bobur bu yo'ldan qaytadi. Narkoman bo'lib yurmaydi. Mayli. Men darvozaxonaga qaraychi. Damir ham keldi shekilli. Sen Boburga ko'z quloq bo'l. Biror gap bo'lsa qo'ng'iroq qil.
Bahodir aka chiqdi. Aytgancha, yangilikni eshitdingizmi? Qanaqa yangilik? Saida balisi ichib qoptimi? Undan ham zo'ri bor. İçim mi kızdırmazsa tez o gəpirse işçi. Yengili yoksa bir de lavaşa veremem. Pese gelişimle. Uşakını dokondan keliyotsam. Hı. Baburunu hattını Madine borku. Hoş hoş. Balasını kurtarıp. Hı. Yığılıp anasını kege kettı. Yende kaytıp kemez mi? Daha yaşımım diye. Kelini kedip saydı. Bana yürek ıskıları yapıptı da. Bu yengeli üçüncü, bitemez iki de lavaş alıyorum. Mazze. Madine indi, babur tüzelse kaytarmış opa. Kuda insaf berip tüzelip kalara. Ne madisiz? Barenge, lavaş yok. Umuma lavaş yok. Bilmesiz bilvali. O kesel, tüzelmediyen kesel. Bildiniz mi? Amin Allah'a bar. Aşını yiyemiz yakında. Oy, nefesiz de ısıklayın. Rastı? Oy. Mayla. Koşun, sabırı. Şunaki yengeliyle'den ap köptürüyü. Oy, apı anıma gep. Oy, bir pas gepleşmeyemiz mi, gıybetleşmeyemiz mi? Zarifa mıdır? Yok ee, onu başka devlete koçup etken deyişken diyor. Adam adam yok şey etti. Assalomu alaykum Bahodir aka. Va alaykum assalom. Salomat mısınız? Sonlarınız yaxshimi? Rahmat. Rahmat. Birinci iş gününüz bilen tebrikleyeyim. Rahmat. Rahmat aka. Rahmat. Nega bu maşinani tanladınız? O'zingiz xohlagan maşinangizni mining deganingiz uchun yoqib qoldi, shuni mindim. Sizga mumkin. Xo'p, rahmat. Xohlasangiz ertaga boshqa maşinada keling. Rahmat. Sizga bo'laveradi. Gap yo'q. Hozir kompaniyagami? Albatta. Qani? Yuring. Zahirlerde kamalıp gitti deyişiyorduk o. Şu yetmeyi durdu. Bu kadar aldıdan makli yaptı bu. Ay damarını makled bir yerde ahmak. Kelleğini işlerse içi. Kar kar kılasan o. Çüm çüpür reyse yüreği şir edi diye. Korkma. Korkma korkma. Korkma korkma. Ha? Oy? Adam top olmazsan. Uzin bilen uzin gıybet kılıp oturtsan mı? To'satdan nima gapirasiz, yuragim chiqib ketdi. Iya. Qachon qarasa berib ketimda poylayverasiz. Undan ko'ra boring, bozorga borib keling. Hop. Ha, bozorga borib kelaman, xo'jayin. Nima kerakligini bilasizmi? Yo'q. Ana ro'yxat qilib qo'yganman, ro'yxatni olaving. Tuzib qo'yganmisan? Hmm? Ha, bo'pti. Qani? Ana o'sha yerda stol ustida turibdi. Uf. Nima kerakligini ham bilmaydi erkak kishi uyga. Taklifimi kabul qilib ishga kirganingiz uchun rahmat sizga. Rahmatga hali erta, Bahodir aka. Oldin sinov muddatidan o'tib olay. Bahodir aka? Labbay. Haligi uyingiz oldidagi ayol kim edi? Shularni eslamang iltimos. G'iybatchi ayollar. Qiziqaversam, noto'g'ri tushunishi mumkin. O'zi yaqindagina uylanish to'g'risida gap ochgandi.
o'lib turgan ekanda demasin. Damirbek, sizga to'g'ri kelmaydi. Ularning eri bor qahir. Yo'q-e. Siz meni noto'g'ri tushundingiz, Bahodir aka. Ha, shunchaki so'radim-da. Shunchaki so'ramang-da. Dardizi bilaman-u. Hey, obbo sevinchi. Ertalabdan meni yo'qlab kelibsan. Hech bunaqa odating yo'q edi, tinchlikmi? Choyni-ku damlamading. Hech bo'lmasa damlanganini qaytaribsiz, qo'lingdan bir choy ichaylik. Ko'yningizga choy siqqaniga qoyilmanda. Bahodir haqida gapirganingizdan beri kechasi bilan uxlay olmayapman. Ha, ensiz qotadi. Telefonni ochsam ertalabdan internetlarda yalang'och suratim tarqab yotmaganmikin deb o'ylab yotibman. Men o'ylabman. Meni sog'inib kelsam deb o'ylabman. Balki hali suratlaringni tayyorlashayotgandir. Birdaniga qo'yib yuborishmaydi-yu. Unaqa qo'pol hazil qilmang. Yuragimni ham to'xtatib qo'yasiz. Menga qarang, yuring Bahodir akaning yoniga boraylik. Sen esing joyidami? Borging kelayotgan bo'lsa, o'zing bor uni oldiga. Shunot. Shunot. G'an akami? Shunot. Uydamisan? Ekan. Uf. Ikkalamizni ko'rsa noto'g'ri tushunadilar. Turqin qursin. Oyoq kiyimimni yashiring. Ey, qoching. Shunot. Ovozing chiqmasin. Bahodir aka. Şu svetofor qizilini hiç yoqtirmaymanda. Hech shoshib turganingizda yo'ldan qoldiradi-da. Buni ham bir hikmati bordir-da. Shu sizga faqat zelyoni bo'lsa deng, Damirbek. Damirbek, o'ngroq qolib to'xtang. Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Tinchlikmi, Xushnud? Assalomu alaykum. Eshik ochishga ham, ha? Yaxshimisiz? Tinchlikmi o'zi? Ha. Nima gapingiz bor edi? Tinchlikmi? Ha, endi gapni qo'yib tur. Ha, bir xabar olib ketay deb keldim, ukam. Qani o'ting qani? Ay, yaxshi. Ha, bu Xushnud boy. Sal bejosiz, ha? Allah ayır. Hali ki Damir mi? Adam Habib mi? Kepti de böyle mi? Ha, okey günem. Yüreğini aldırıp koyup sen o. Nümasın Eytas. Ganeke. Miyende nümadır işiniz var mıydı? Bunda karasam mehmanın var mı diyeyim ana? Yok. Kuca da işim vardı. Halak vermedin mi? Yok. Kanaka mehman ketmokçiydim. Ali, ko'chada ishim bor edi. Ha, shunaqa degin. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Mana bu choyni ham ichib qo'ya qol, ha? Yo, o'zim ichida choyni qo'yib ichishni yaxshi ko'raman-da, aka. Ayrisamda qurib. Yaxshi, yaxshi. G'ana aka, maqsadga o'tsangiz. Osh. Madina. Shoshma, qizim. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. Oyjon yaxshi yuribdilarmi? Yuribdi.
Bobur ham yaxshi yuribdi. Nega ketib qolding? Dadajon, hammasini o'zingiz ko'rib bilib turibsiz-ku. Qizim, sen hozir Boburga har doimgidan ham ko'proq kerakasan. Men yashamayman. Ajrashaman deyotganim yo'q. Faqat Bobur akam o'sha kasofatni tashlasinlar. To'g'ri yo'lga qaytsinlar, keyin boraman. Agar sen qaytmasang, bu tuzalmaydi. Erkak kishining oilasi bag'rida bo'lmasa, unga hayotning qizig'i qolmaydi. Keyin o'z bilganicha yashashga harakat qiladi. Agar Boburni yaxshi ko'rsang, iltimos, uyga qayt. Agar qizingni kelajagini o'ylasang, Boburga yordam ber. Meni tushundingmi, qizim? Kech bo'lmasdan uyga qaytinglar. Nabiramni sog'indim. Meni so'zim yerda qoldirmaysan. Men senga ishonaman. Bugun sizlarni kutaman, qizim. Mehmonim bo'lsa, siz ham ko'rgan bo'lardingiz. Ha, nega endi yolg'on gapirasan? Ha, mehmoning bor shekilli, ha? Tag'in, ha? Aliga birorta sochi uzun bilan mashiyatni ham boshlab o'rgandirsiz. Biroq ham aytmaysan, bunaqa vaqtda. Chatoqsan, chatoqsan. Ha, endi kim bo'ldi? Qalam qo'sh. Bittasi bor edi. To'g'risini aytaman. Sizdan yashirmayman. Ketdi. Chiqarib yubordim. Tinchlikmi? Meni ertalabdan yo'qlaydigan odatingiz yo'q edi. Bilasanmi, Xushnut? Yursam ham, yotsam ham, tursam ham Bahodirdan qanday qasd olishni o'ylab yuribman. U bir-bir qildi. Lekin men dushmanlarim bilan durangga hech qachon rozi bo'lgan inson emasman. Yutuq doim men tomonda bo'lishi kerak. Qizimni o'g'irlab yomon nomusimga tegdi. Xulos. Ozgina sabr qiling, otaginam. Bir-bir emas. Uni nol qilamiz. Iye? Nima u? Umi. Ahvolingiz ancha yaxshi. Rangingiz ham ancha o'ziga kelgan ko'z demasin. Demak, sog'lom hayot sari qadamlar boshlanibdi. Ishqilib shunaqa bo'lgan rost bo'lsin-da, Nodir aka. Ha. Bir adashdim, qaytib adashganim bo'lsin. Bularni barchasi o'z qo'limizda. Inson o'zgarishni astoydil istasa, hamma sabablar u uchun xizmat qiladi. Katta tajribaga ega inson sifatida shu gaplarni aytyapman. Rahmat, Nodir aka. Umringiz uzoq bo'lsin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Do'stim. Habib. Hozir. Habib, do'stim. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Ko'rganimdan xursandman. Zo'r. Qani, tanish, Nodir aka. Assalomu alaykum. Bu kishi Habib. Habib? Nodir? Habib. Nodir. Bormisan? Ko'zlarimga ishonmaysan. Borman. Habib. Necha yil deganda uchratdim-a seni? Ko'rib xursand bo'ldim. Hey, kimdir menga nima bo'layotganini tushuntirib beradimi? Kursdoshim, birga o'qigan. Nodir bilan birga o'qiganmiz. Tanishmiz. Kursdoshim bo'ldi. Qani, qani, o'tirchi, o'tirchi, bu yoq qiziq bo'ldi-yu. Qani? Sen semiribsan, Habib. Nima qilib yuribsan o'zi bu yerda? Endi do'stimmi? Ko'rgani keldim. Meni yaqin do'stim Habib bo'ladi. Yaxshimisan, Bobur? Ha, bo'ladi. Ko'rinishing juda yaxshi. Ahvoling chakkimas. Men-ku yaxshi edim. Lekin sizlarni bir-biringizga bo'lgan muomalalaringizni ko'rib, jinni bo'lib qolayapman. Biz Habib bilan uzoq yillik tanishmiz. Bu yigit oliy toifali vrach.
İyi. Toshmiyda 7 yil o'qigan. Vrach? Ha? Habiba? To'g'ri eshitdingiz. Habib oliy ma'lumotli vrach. Faqat diplomi yo'q. Shu. Diplom olishiga 2 oy qolganda o'qishdan ketgan. Ula agar hozir jinni bo'lib qolaman. Habib vrach? Ha, vrach. Voy pismig'ey. Senda gap ko'p. Ajoyib bo'ldi-yu bu yog'i. Sichqon bo'lsa kerak. Ha, aytgancha mushuk olib kelgandim. Mushugim. O'sha shkafda yotibdi. Rostdan mushugmi? Bir qarab ko'rsam bo'larkan-a? Nimaga? A, bir mushuk, a? Yo'q, qani aka. Maqsadga o'taylik. Qo'ying. Mushuk turursin. Hammayli. Nima qilsak ham Bahodirni o'yindan chiqara olmayapmiz. Omad faqat ularga boqyapti oxirgi paytda. Bilmadim, omad toshi bormi ularni? Hayronman. Endi qani aka. Tigirmon ham navbat bilan aylanadi. Keyingi safardan ko'ras. Bizni oshig'imiz olcha bo'ladi. Bu har doim gaplar xushnud. Ha, aytganday. Marjona nima qilayotgan ekan? Mabodo yaqin orada ko'rmadingmi? Gapir, biron bir yangilik bormi? Marjonani ko'rmadim. Anaqa Habib bilan birga bo'lsa kerak-da. Oh, Habib, oh, Habib, shuni nomini eshitsam. Qanaqa? O'sha kuni ey, nomar tiqilgan ishini ko'rmaysanmi? Marjonani visoliga endi yetdim deganimda. Ey, qo'ying, shu boshqa gapdan gaplashaylik, qanaqa? Ha, endi Marjona haqida gapiryapman-da senga. Bilasan, o'zi suni kun xayolimda Marjona. Qanaqa? Gapirmang, bo'ldi. Tushundim. Boshqa mavzu haqida gaplashaylik. Boshqa kun gaplashamiz. Ha. Birontasidan bekityapsanmi gapimizni? Gapiravur. Yo'q, shu Marjona haqida gaplashmaylik bo'ldi. O'zi meni eshitasanmi, yo'qmi? Yo, bu kimni bekityapsanmi? Baribir mushigini bitta ko'raman de. Ah, Marjona, Marjona. Hazil hazil u. Un lablaridan to'yib, to'yib bo'samoqchi edim. Lekin bu tamir degani orqangdan pichoq urib ishlar qildi-ya, ablah, nomard. Dadam nimalar deyapti? Marjona? Meni dadam shunchalik tuban odammi? Xushnud, xushnud, bilasanmi? Hamma ish pishgan edi, shu damir telefon qilganida hamma ishni pachava qildi. Yotirmang, bo'ldi. Ax, Marjona, Marjona. Hamma joyda rasvo qildingiz. Bilasanmi, Xushnud? Yana bir marta o'g'li bersang, xuddi shunday olib kelib bersang-a, bu senga ish emas-ku. Qanaqa? Bu xotin bilan kelishuv nima bo'ladi endi? E, men dushmanlarim bilan kelishmayman. Yaxshilikni gaplashib o'tirgandik. Agar kelishmasangiz, uy ish kuydi. Xonimoningizga o't qo'yadigan odamlar bor. Sen biron bir puxta reja tuzaver. Oldin Marjonani visoliga yetaylik. Qolgan ishlarni bilasanmi? Eh, bir tin hammasi, bilasanmi Xushni? Marjonani oldi, hammasi bir tin. Ko'zimga dunyo ko'rinmayapti. Bahodiri ham, Habibi ham kim bo'lishdan qat'i nazar, bitta yonimda sen turib berib, shu Marjonani yana bir bor olib kelib ber. Men qachon olib kelib berdim Marjonani? Ana kuni. Qanaqa, keling, shu mavzuga chek qo'yaylik, bo'ldi. Boshqa mavzuga o'taylik. Xushnud. Xushnud. Bu safar xato qilishga haqqimiz yo'q. Xato qilmayman bu safar. Mayli, men bora qolay. Ha, Marjona esdan chiqmasin, ha? Senlarday dovrimda, ey, dunyoni buzardim. Shu mushuni bir ko'rsammikin, ha, mushuni? Ey.
Açın, oşa müşüydü kurin. Ay. Müşüğün özünge büyürsün. Sen beni itkençlerimi doğrulagın. Hop mu? Doğrulaşadı. İkilerimiz işimizden doğrulaşadı şimdi. Şunut. Ne mi ekildiyiz uzak anakya? Şu kapına etkeni geldiyiz mi? Yok, müşüğün yine sırakeni geldim. Baptım aile. Yaşı otur. Hey! Kengi sefer, bitti emez. İki temiz şuvap kep koy. Ha ula kanı. Uyun küydükü kanı bu yağıya. Ana indi uşa müşüğünü kütüyün de. Olduğunca şiir bulup boradı. Olduğun kanı, uzunki olduğun meneğen balığa koydun. Min dayı yok. Müşükçem. Otan. Otken yakınlarını unutuş osonaymaz. Bilemem. Lekin sabır kılış gereği maşra peki. Aval gişizem yomun mastıkı. Halıttan beri senge nemanı yapır yapma sabır. Uz bitti joyda oturuş. Adam ne yazıp yubur yaptı. Aynıksa. Nobatin iki günün biri de gelse. İki günüme iş kılışını bilmeyim ben. Şunaki iş bulsun ki, umuman boş kotırışki vaktim ben bulmasın. İlacı bulsa, oylaşkayan vaktim bulmasın. Sizi düşündüm. Fakat mende hazır boş iş orun yok da. Ne maksayı bular ki ne? Başka joylar giyen bir barıp koramen. Huzur, seni hem hıcalat kıldım. İyi, bitti iş bor. İşli yurası mı? Hoş. Yangi qurilgan domlani oldida. Faqat sal to'g'ri kelarmikan sizga? Ha, o'g'irlik qilish, odam o'ldirish emasmi ish qilib? Yo'q, nima deyapsiz? Lekin yotog'i bor. Bittasini joylagandik, biroz nos qilib ketib qoldi. Qani, o'sha ishingni aytchi menga bo'lmasam. Xo'sh. Aha. Dadam ikkalingni men bilmaydigan yana qanaqa nayranglaring bor Xushnut? Sevinch. Sen bu gaplarni eshitishing kerakmas edi. Oyni etik bilan yopib bo'lmaydi. Baribir bir kun oshkor bo'ladi. Shularni bilsang, nima meni boshimni qotirib o'tiribsan? Mana, hammasini eshitding. Borib endi otangdan so'ra. Endi erkak kishi bo'lgandan keyin ayollarga qiziqmay, erkaklarga qiziqsinmi? Erkaklarni hammasi bir ko'r degani shu ekanda. Dadamdan bunaqa iflosligini kutmagandim. Qizi tengi odamga ham ko'ngil qo'yadimi? Uni ustiga narkoman-ku. Ey, menga qara, asabimga o'ynamagin. Nima, o'zingcha dadang ularni boshiga ko'tarib yuradi deb o'ylaysanmi? Ishi bitgandan keyin. Tashlab ketadi sekin. Nima shunga shunchami? Ota go'ri qozixonami? Men ketdim. O'zimga kelib olsam sizga aloqaga chiqaman. Oyoq kiyiming shkafning ichida turibdi, olib ket. Shundoq ham oyoq yaling ketmayman. Bilganingni qilib bo'lmasa.
Otayını böyle şükür. Kızıyam gör bularını da. Şuna kıyam sırlı adam bulasam mı Habib? Kimliğini indi bildim ha? Ne mi ki şunu vakti de etmedin? Beni unutmuşum, seni şunçalı kızıktıradı deyip oylama geldim. Habib, cüdeyim ağır basığı yiğit. Oşanda okşunu taşla bekar kıyken sen. Oşa ahmaklıgından hali geçe caklım çıkadı. Vraç diplomunu alışke iki ay kalgende taşlap gittin ya. Eslesem caklım çıkadı. Gitti gitti tezro. Kanı bula kalın. Kötürün. Dada. Bula kalın. Dadacım. Dada. Kanı ihtiyat bulun. Dada. Tez. Tez. Dada. Tezro yürüyler. Bula kalın. Dada. Dada vizgi gelin dada. Kanı. Tezleşemiz. Dada. Gitti tezro. Kanı bula kalın. Bula kalın. Doktor. Ne girişim kere? Sizge mümkün müs? Kırmasan bu muydu? Hazır tekrar etmemiz, koçin. Koçin yolunda. İç bu gençsiz, kırışı mümkün müyüz? Kırmazsan bu muydu, kırışım geri. Oçin eşiğe, oç! Dadamı sen öldürdün, gegeni tırı gidi. Saklap kalışın imkanı bulmadı. Kolumuzdan gelgenini kıldık. Çalasa otla. Kamatamaz elleri kalmayını. Kolini var. İçmezden haydaş geri gidi maşina. Oh, dada! Dada! Katta hata qilyapsan, Habib. Axir sen katta vrach bo'lishing mumkin. Axir ustozimizni sendan umidi katta edi. Nodir. Men o'zimni aybdor his qilyapman. Balkim o'sha bemorni hayotini saqlab qolsa bo'larmidi? U meni qo'limda jon berdi. Uni nigohlarini unuta olmayapman. Endi bir umr o'sha nigohlar meni ta'qib qiladi. Esini yeb qo'yibsan. Bu oddiy hol edi. Ajali yetgan odam bitta yo'talib ham o'lib qolaveradi. Kelganida og'ir ahvol dedi deyishdi. Hammasiga o'g'li sababchi ekan-ku. Mast holda mashina boshqarib avariya sodir qilgan. U yigit kattaroq joyda ishlar ekan. Bugun bo'lmasa boshqa payt mendan qasos olishga urinadi. To'g'risini aytaman. O'zimni ham xavfsalam pir bo'ldi. Kecha kechqurun o'sha bola 5-6 ta itlarini yetaklab ketdi. Endi meni tinch qo'ymaydi. Nima? Odam yetaklab kelib uraman desa 7 yil umringni havoga uchirasanmi? Esingni yig' bola. Nodir, o'zimdan o'tganini o'zim bilaman. Meni ortiq qiynama. Xayr. Ehtiyot bo'l. Kalta o'ylayapsan, Habib. Hammamiz bir kun kelib o'lamiz. İnsan numrunu vraçmaz, Allah hasreydi. Bilgen iyini kıl. Menge kare. Şunun üçün marjonanı beyin malol davolayotgan ekansan da. Juda sırlı ekansan lekin. Qoyilman. Lekin haliyam keçmez Habib. Okşunu devam ettirip koysayım bolardı. Avvalgiday qunt yo'q bunga nodir. Ko'nglim qolib ketgan. Boshqa muhim ishlarim bor. Tushunarli. Qo'limda bemor o'lib qolishdan qo'rqaman deb qo'yur. Ha bunaqada dunyoda shifokor zot qolmaydi-yu. Yana ham o'zing bilasan. Institut paytida bitta mashhur jarrohning gapini esladim. Xo'sh, har bitta vrachni
o'z qabristoni bo'ladi degan. Balkim o'sha qabristondan qo'rqarman. Aytgancha, bolalardan nechta bo'ldi, Habib? Hali uylanganim yo'q. Ishxonamizda zo'r-zo'r hamshira qizlar bor. Borib bir aylanib ko'rsang bo'lar ekan. Menimcha, Habibga ularni kerak bo'lmaydi. Bobur, Sen bilan bitta masala bo'yicha gaplashib olishimiz kerak. Mayli, masalalarni keyin gaplashasizlar. Men tez borishim kerak. Habib, sen bilan o'tirishni alohida bir tashkil qilamiz. Albatta. Ha? Kelinglar, mana shu 1-2 kun ichida choyxona qilaylik. Do'ppiday osh damlab. Xarajati mendan. Mayli. Menga ma'qul. Menga ham ma'qul. Bo'ldi. Men unda ketdim. Mana gapni o'g'il bolasi shu bo'ldi. Ko'rganimdan xursandman. Qaynonamga uyga har xil ayollar kirib chiqib yuribdi deb arz qilishibdi. Tinchlikmi ish qilib? Shabnamni o'qishdan ustozi kelgandi. Men bilan gaplashgandi. Shabnam o'qishda qoladigan bo'ldimi? Qishloqqa qaytamiz desam, unamayapti-da qizi tushmagur. Mayli, o'qisa o'qiy qolsin. Agar eblonmasa keyin qaytarmiz. Bugun o'qishga ketgan. Shabnamni o'qishidan dedingiz. Ko'rinishi qanaqa edi u ayolni? Tuzukkina edi. Keldi, men bilan gaplashdi. Qizingizda o'qishga ehtiyoj baland dedi. Xohishi baland dedi. Ha, u qizi yomon jihatini sezmadim lekin. To'g'ri, sal o'ziga bino qo'ygan oliftaroq. Lekin yomon gapirmadi. Katta joyda ishlar ekan. O'zi qaynonam yana eski hunarni boshlayapti. Bu yoqdagi qo'shnimiz ham men bilan uncha chiqishmaydi. Sizlarni ijaraga qo'yganim yoqmagandi ularga. O'zlarini shu domni xo'jayini deb o'ylashadi. Ijarachi keldimi tamom, aylanib o'tib o'shani cho'qiyverishadi. Onasini bilmadim, qizim. Biz hech kimga ziyon qilmaymiz. Shovqin qilmasak. Uyni boshiga ko'taradigan ayol bo'lmasak. Yosh bolalarim bo'lmasa. Mayli, unda keyinroq gaplashamiz. Qaynonamga tushuntiray. Mayli. Yaxshi o'tiring, yordam kerak bo'lsa aytavering. Xo'p. Umringdan baraka top. Xo'p. Xo'p, mayli. Uyinga bemalol mehmon ham kelib keta olmasa-ya. Shaharingdan aylanay. Qishlog'imni sog'indim. Nimalar qilyapsan o'zi yodgor? Bunaqa yurishimda otamning qasosini qachon olaman? Gavharga uylanishim shartmi o'zi? Otamni qasosini olish uchun Bahodirni oilasini parcha-parcha qilib tashlashim kerak. Shunday qilsam, Madinani azoblardan qutqaraman. Balki o'zga xamiga chiqishim mumkin. O'sha aytgan ortingda yuradigan yigit shumi? Ha, shu. U bilan gaplashmasliging kerak. Muammo ko'payish mumkin. Tushunyapsanmi? O'shanda o'qishni tashlab katta xato qilgan ekanman. Boshimda qattiq turadigan otam bo'lmagani pand bergan. Qaynaynani gap so'zga qoldirib o'tirmaysanmi? 2 kunda likillab kelibdi. Uyati, ersiragan. Bundan buyog'iga bor e'tiborimni mana shu bolamga qarataman, oyi. Dostonni yeritsin, oyi. Birovni haqqi birovda qolib ketmaydi. O'zingiz bilmaysizmi? Ha? Qizingiz tengi Marjonani yo'ldan urib, uni zo'rlamoqchi bo'lganingiz. Ablahlik emasmi, dada? Ha? Dada.